77 mingdan Xitoyda original mana bantiklari. Расцветка si juda ham serob. 44 dan 52 gacha razmerlar, azizlar. 81 ming so'mdan, 82 ming emas, 81 ming. Bularimiz ham razmeri 44 dan 54 gacha, lekin большемерка razmer, maza qilib foydalanib olinglar. Ularimiz juda ham chiroyli, mana двоечка larimiz haqiqiy. Xitoydagi uni ishlab chiqarish qalampir tekstil bas. Sizlar man aytgan mana hamma narsasi komplektlik двойка miz mana. Ha, mana. Nechta kerak? Pampersigacha beramiz. Hop, ishtonchasi, pampersi, qo'lqopchasi, xalatchasi, ochxo'ragi va ishtonchasi hammasi bo'lib mana shu 5 talik набор deyiladi. Komplekt. Mana shunimizni narxi atigi 17 ming so'm. Nechta kerak bo'lsa bemalol xarid qilaverasizlar. Hozir qaranglar, narxi o'zi juda ham chiroyli narxda, azizlar, 17 ming so'm. 4 yosh, 6 yoshga, azizlar, mana juda chiroyli vaflili materialdan sizlarga yangilik ko'rsataman. Narxini 19 ming qilib beraman. Qorasi bor, shokolad цвет, eng chiroyli цвет. Nechta kerak bo'lsa telefon qilib zakaz berasizlar. Bizda hozir juda ham ko'p miqdorda bor. Material ham juda chiroyli, yaxshi ishlab chiqarishdan chiqqan. Mana bunaqa gullari bilan, печать lari bilan mana telefon qilib zakaz beraverasizlar, azizlar. Bitta gaplashib mana qizlarimizga 29 minglik Gucci yangilik modelimizdan 10 ta qilib berdik. Keyin mana buni modelimizdan 10 ta qolgan ekan, 10 tani berdik. Keyin mana buni yangilik chiqqan modelimiz rasmini tashlaymiz buni. Juda ham chiroyli chiqqan, ilingani hozir. Mana buni modelimizdan. Mana buni modelchadan juda chiroyli chiqdi. Bundan hozir 25 ta oldilar. Hop, Surxondaryoga. Keyin mana buni modelimizda капюшонка lik juda chiroyli model. Mana buni undan. Mana bu modelimizdan oldilar. Bundan ham 30 ta oldilar mana. Bular расцветка 29 minglik начос likdan капюшонка lik bemalol moda bo'lganda. Bundan ham mana hozir 1 2 3 4 5 xil. Ya'ni 5 tadan 25 ta oldilar. Kimga nechta kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. Hozir mana bu yerda bor, bu yerda bor. Ha, ichkarida bu yerda bor va bu yerda mana hozir sekin bir oshda nima model chiqdi, nechta chiqdi. Bir oshda ajratilyapti-da, kerak kerakli degan odamlarga kimgadir 2 million, kimgadir 3 million, kimgadir 8 million yuklarni tayyorlab ajratyapmiz. Yaxshilab bemalol zakaz beraverasizlar kimga kerak bo'lsa. Xudo xohlasa biz mehnatdamiz. Mana bunaqa kamzilni qaranglar, kamzilni hali o'sha Rimda sotilgan oldingi tarixdagi kamzil 15 minglik. Nechta kerak bo'lsa hozir ham 15 ming narxi. Ha, telefon qilib zakaz berasizlar. Bizda juda ham ko'p miqdorda mana bosib qo'yilgan. Faqatki sizlar nechtadir kerak desalar oldi zamonlik juda chiroyli kamzilchani sifat tekstildan biz yetkazib beramiz. Расцветка lari juda ham serob, ichi начос li. Telefon qilib zakaz beringlar, azizlar. Atiga 15 ming so'mdan atiga. 29 minglik двойка larimiz mana. Seramlar juda ham serob. Kimga kerak bo'lsa telefon qilasizlar, zakaz berasizlar. Bizda доставка lar hamisha chiqib turibdi, qadrli qadrdonlarim. Nima bu ular? Bunchalik zo'r ketyaptimikin? Qoplab qoplab solishyapti mana bunaqa qilib. Yana qoplar bor ekan. Betlarda ham qoplar bor ekan mana. Женский tursiklar hammasi hali kam qoldi, ko'p qoldi deganlar diqqatiga bizda ko'p mana. Nechta kerak bo'lsa zakaz beringlar. Narx 4000 so'mdan доставка qilib beraveramiz, azizlar. Telegram kanalda ham, Instagramga ham, YouTube'ga ham videolar joylayapmiz. Ishqiboz odam o'tib bemalol tanlab olaversin. Ha, bir qop qoldi aka mana. Mana shu. Nasıl? Azizlar. Bitta to'rtta prispa mana bunaqa qoplab olib kelib qo'yildi. Qop yo'q edi. Qoplangan yo'q edik. 600 tadan qilib чётко qilib qo'yamiz bu prislardan. Narxi 4000 so'mdan. Chiqarib yubormasdik-da o'sha. Video uchun ketyapti. Videoga deyapsiz. Hozir man sizni nima qilyapman videoga olmay? Hozir videoga tushyapsiz? Qayerga ketyapti? Archazorga, Kamaspitekka, Buxoroga tovarlar chiqib ketyapti. Bu bolalar yomon mollar. Xullas azizlar, mana bu Denovga xullas mana bu. Bir opamiz yostiq oldilar, ikki juft. Va bir kishilikdan beshta, ikki kishilikdan beshta oldi, juda chiroyli qilib доставка qilib berasiz. Bu bo'lsa Farg'onaga, mana u Buxoroga bir opaxonga chiqib ketadi. Assalomu alaykum, azizlar. Sifat Tekstildan mana Denovga bitta qopimiz va Sirdaryodagi yangi ochilib turgan filialimizga, xudo xohlasa, tovarlar tayyor bo'lib turgan jarayoni. Двойка larimiz ham hammasi 29 000 распродажа bo'lgan, pijamalarimiz ham hammasi скидка narxlarda. Mana bular, qaranglar, juda yam chiroyli chiqqan yangi modellar, начёс li, капюшонка lik. Kimga nimalardir kerak bo'lsa, qancha qanchadan zarurat bo'lsa, telefon qilib bemalol заказ beraverasizlar, azizlar, доставка qilib beramiz, xudo xohlasa. Yangiliklar juda yam katta, qalin paypoqlarimiz chiqdi. Mana qalin paypoqlar, sochiqlar, pijamalar, hop, trikolar, keyin mana bunaqa kamzillar, mana bunaqa yangilik двойка larimiz chiqdi, narxlari ham juda super narxda. Hop, shapkalar chiqdi. Mana hozir 620 ta tayyor bo'lgan ekan, 600tasini olib chiqib qo'ydim sexdan. Keyin mana bunaqa babbi двойка larimiz 9000 so'mdan. Anaqa futbolka shortiga ham bermadi 9000ga, bu jemper bilan ishton 9000dan. Mana bunaqa bozorda 16 000dan berilib turgan mana bunaqa двойка lar bor, bular ham atigi 9000 so'mdan. Mana bunaqa цвет lari bor bularni ham. O'zi buni olib sotib yurgan odam biladi, 15 000dan, lekin bizda 9000dan скидка da. Babbilarimiz ham mana har xil цвет lari. Keyin лосина larimiz chiqqan, лосина lar ham qop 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 qop. Mana великан i ham, o'rta размер i ham. Keyin mana u вешалка lik pamperslikdan ham tayyor bo'ldi, bundan ham bir partiya chiqartirib qo'yildi. Pamperslar bilan hamma narsasi 17 000 komplekt, beshta набор narsa. Azizlar, kimga qanaqadir tovarlar kerak bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar. Sifat Tekstil sizlar uchun xizmatda, xudo xohlasa, xudo uyaltirmasa, har kuni заказ larni bir boshdan to'liq mana undan, mana undan, mana undan deganlarkini hammasini inshaalloh chiqarib beryapmiz. Bog'da pijamalarimiz ham, penyuarlarimiz ham har xil расцветка tayyor. Kimga kerak bo'lsa qanaqadir tovarlarimiz, bemalol заказ beraverasizlar, xudo xohlasa, hammasi mana наличие da, azizlar. Ertaga olaman, indinga olaman, keyingi kun chiqaraman degan narsa yo'q. Заказ beradigan narsangizni o'zingiz bilsangiz bo'ldi, mana bundan buncha, bundan buncha, bundan buncha deb rasmlarini tashlab, nechtadan kerakligini aytsaling, xudo xohlasa, чётко qilib qizlarimiz yig'ishtirib, tayyorlab, mana bunaqa qilib qopga solib, qoplar og'zini mana bunaqa qilib tikib, чётко qilib qo'yishadi. Viloyatlarda moshinalar keladi, chiqarib yuboramiz. Azizlarimiz, charchamanglar, barchaga omad. Bitta filialimizga ketib turgan yukimiz: ikki qop tursak, uch qop paypoq, ko'rpalar, полный одеял va полный детский har xil kiyim mahsulotlarimiz. Azizlar, kimga qanaqadir tovarlar kerak bo'lsa, bemalol filiallarimizga o'tib ham olaverasizlar. Mana viloyatdagi filial desalar, filiallarni nomerlarini, adreslarini beramiz, xudo xohlasa. Bemalol nimalardir kerak bo'lsa, bemalol yozaverasizlar, keragini biz доставка qilib chiqarib beraveramiz. Azizlar, charchamanglar, barchaga omad.